Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizada yana yangiliklar, mana ko'rsanglar bo'ladi. Eminent virajli kelgan. Hozirgi ko'rsatayotgan modellarimiz Eminentniki матерчатый lari, keyin polikarbonatli kelgan, polipropilenlari kelgan. Mana bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, dushanbadan boshlab обзор larni qilamiz. Bular virajlar уже, mana polipropilen ko'rsatayotganlarimiz. Dushanbadan boshlab hammasiga обзор lar qilamiz. Mana bu ko'rsatayotgan eng ходовой modelimiz. Mana bu матерчатый ходовой modellarimiz ko'rsanglar bo'ladi. Dushanbadan boshlab xullas hammasini обзор ini qilamiz. Narx, kilo, вес, размер, mana ko'rsanglar bo'ladi. Juda ko'p xili kelgan. Hali hammasini ochishga ulgurmadik. Обзор ni kutib qolinglar.